الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم جماعة bugungi kunimizning bugungi jumamizning ma'ruzasi janoza va ta'ziya odoblariga bag'ishlangan. Albatta hammamizga ma'lum, tirik jon zot borki, albatta o'lim sharbatini totiguvchidir. Bu narsaga hammamiz iymon keltirganmiz. Shu tufayli mana shu holat bilan bog'liq bo'lgan janoza va undan keyingi ta'ziyalarga ta'ziyalarga taalluqli bo'lgan ahkomlar va ba'zi odoblar haqida bugun suhbat yuritamiz. Shariatimizda hamma narsa o'zini tartibiga va o'ziga xos odoblariga ega. Janoza ham, azadorlik ham shu kabi o'zini ahkomlari va odoblariga egadir. Bu hayotdagi, bu dunyodagi hayotimiz, xususan inson zoti borki, albatta o'lim sharbatini totishi va o'lim bilan sinalishi bor narsa. Alloh taolo Qur'oni Karimda bu haqda shunday marhamat qiladi. Astaizu billah. Allazi xalaqal mauta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala va huval azizul g'afur. U sizlarning qaysi biringiz chiroyliroq amal qiluvchi ekanligingizni sinash uchun o'lim va hayotni yaratgan zotdir. U aziz, qudratli va g'afur, kechirimlidir. Fonilik, ya'ni vaqti kelib bu dunyoni tark qilishlik, fanoga yuz tutishlik insonlarga, jinlarga, hatto hayvonlarga ham taqdirga bitilgan narsa bo'lib, hech qanday mavjudot abadiy qolmaydi. Alloh taoloning o'zigina azaliy va abadiy qoluvchi zotdir. Bu hamda qachon aksa urib,
Allah taologa hamd aytsa, bir javob qaytaradi. Qachon betob bo'lib qolsa, uni ziyorat qiladi. Qachon vafot etsa, uning janozasiga yig'iladi. Musulmon kishi birodarlardan birortasi vafot etsa, uni janozasiga borishligi mana shu haq-huquqlardan bittasi. Bundan tashqari, ana shu vafot etgan kishini qarindosh urug'lariga ta'ziya bildirish, Allohning huzuriga rozi bo'lish, musibatga sabr qilish haqida nasihat aytishdi. Bundan tashqari, ana o'sha vafot etgan kishiga rahmat, mag'firat so'rab duo qilish ta'ziya odoblaridan. Janoza namozi farz kifoya bo'lishi bilan birgalikda yuqorida aytib o'tganimizdek musulmonning musulmondagi haqlaridan hisoblanadi. Janozaning ahamiyati juda ham katta bo'lib, inson zotiga bo'lgan ehtiromning yuksak namunalaridan biridir. Shu bilan birga bu shunchaki an'ana, odat emas, balki maxsus ibodat namozdir. Uning fazli haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam imom Buxoriy Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadislarda shunday marhamat qiladilar: Man ittaba'a janazata muslimin imanan va ihtisoban va kana ma'ahu hatta yusalla 'alayha va yafrugha min dafniha fa innahu yarji'u min al-ajri biqiratayn kullu qiratin mithlu Uhud ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيرات كم إيمان وصواب أميد ده بر مسلمان نين جنازسي ده ختنسة جنازسي أقلب دفندن فارغ بلغنچه ترسة انجا اكي قيرات أجر بولده يعني اكي قيرات أجر بلان قيتده هر بر قيرات أخد طاغ مسلچه Kim janozani o'qisa va dafn qilinmay turib qaytsa, bir qirot bilan qaytadi. Mana bu yerda janozaga borishning fazli, uning savobi qanday ulug'ligi haqida bu hadisdan tushunib olsak bo'ladi. Qirot deganda nima ko'zda tutiladi desa, Uhud tog'i kabi katta narsa ko'zda tutilar ekan. Ya'ni buni savobi qanchalik ulug'ligi mana shu hadisdan tushunib olinadi. Bu hayotda har xil musibatlar bo'ladi. Biror kishini boshiga biror musibat tushganda yoki uni yaqinlaridan, ahlidan, yori birodarlardan ayrilib qolishi Allohning bir sinovi hisoblanadi. Bu musibatlarga sabr qilsa, bilib bilmay qilgan gunohlariga kafforat bo'ladi. Bu haqda Imomi Muslim, Imomi Ahmadlar Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadislarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qiladi. Ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adan wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffarallohu biha min khatayah. Musulmonga yetadigan kulfat, mashaqqat, tashvish, mahzunlik, aziyat, g'am, hatto unga kiradigan tikon sababli Alloh uning xatolarini kechiradi. Ya'ni bu bizga yetadigan musibatlarni sabr bilan qarshilasak, Allohdan savob umidida sabr qilib so'rasak, mana shu musibatlarimiz bizga kafforat olarak hatalarımızın keçilişine sebep olar iken. Albatta musibatga uchragan musibat zedeler atrofdagi odamlardan tasalliga muhtoj bo'lishadi. Shuning uchun ta'ziyani vaqti aslida o'zi janozadan keyin, dafndan keyin bo'lgani afzal. Chunki ana o'sha paytda musibat zedeler ayriliq hissini kuchliroq his qilishadi. Ya'ni dafn qilingandan keyin mayit ular o'sha o'zlari ajragan yaqinlarini musibatini
kuchliroq sezishadi. Ana shu paytda tasalliga muhtoj bo'lishadi. Ta'ziyaga muhtoj bo'lishadi. Ta'ziyada ham ta'ziya bildirgan kishi uchun juda katta ajrlar va'da qilingan. Bu haqda imomi Ibn Moja Amr ibn Hazm radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadislarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib shunday deydilar. Ma min mu'minin yu'azzi akhahu bi musibatin illa kasahu Allahu min hulalil karomati yawmal qiyamah. Ya'ni qaysi bir mu'min birodarining musibatiga ta'ziya bildirsa, Alloh unga qiyomat kuni ulug'lik libosini kiydiradi. Mana bu ta'ziyani ta'ziya bildirgan odamni ajri qanaqa ulug'ligini bildiradigan hadis. Yana bir boshqa rivoyatda Imom Ibn Moja, Imom Termiziy, Aswad ibn Abdullohdan rivoyat qilgan hadisda Man azza musoban falahu mislu ajrihi deb aytilgan ekan, ya'ni kim bir musibat zadaga ta'ziya bildirsa, musibat zadaga berilgan ajr kabi ajrga erishadi. Ta'ziyani ajri o'sha musibatdagi bo'lgan odamni ajrichalik bo'lar ekan. Xo'p, ta'ziya qachon bildiriladi deyilsa, dafn kundan boshlab uzoq bilan 3 kunda 3 kun ichida ta'ziya bildirish kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha shariatimizda ruxsat berilgan aza tutish motam ma'nosidagi 3 kun ichida tasalli berishga muhtoj bo'lishadi. O'sha paytda ta'ziya bildiriladi. Ya'ni bundan kelib chiqadi, aza motam ham unga bildiriladigan ta'ziya ham 3 kun qilib belgilangan. Bundan ortig'iga ruxsat yo'q. Shuningdek, janozani sunnatlardan biri payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam buyurganlari kabi uni tezlatishdir. Imom Buxoriy, Imom Muslimlar Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qiladilar. Asri'u bil janaza fa in taku salihatan fa khayr tuqaddimunaha wa in yaku siwa zalika fa shar tad'una an riqabikum. Mayitni tezroq olib boringlar, chunki agar u ahli solihlardan bo'lsa, uni kutayotgan joyga tezroq olib bormoq darkor. Agar bundan boshqasi bo'lsa, yelkangizdan noxush yukni tezroq holi qilgan bo'lasiz deyilgan ekan. Mana bu yerda janozani tezlatish haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam buyuryaptilar bunga. Endi janozani ko'tarib borishga taalluqli bo'lgan ba'zi bir hukmlarni nima qilamiz, o'rganib o'tamiz. Ya'ni tobut ko'taruvchilar navbatma-navbat yelkalariga tobutni oyog'ini qo'yib ko'tarishlari kerak bo'ladi. Bunda tobutni avval mayitni o'ng tarafidan, oldi tarafidan, ya'ni ko'tarishlik, keyin oyoq tarafidan, keyin chap tarafiga o'tib oldi tarafidan, orqa tarafidan ko'tarishlik, yelkaga qo'yib ko'tarishlik sunnatga muvofiq bo'ladi. Bunda har tarafda 10 qadamdan yurilsa, hammasi bo'lib 40 qadam yurilgan bo'ladi. Endi mana shu janozaga taalluqli bo'lgan ba'zi bir masalalarni ham birgalikda o'rgansak, janozani ko'tarishda uni xuddi og'ir yukni ko'targandek yoki zambilni ko'targandek ikki tarafdan ikki kishi ko'tarishligi makruh bo'ladi. Albatta, bu uzrli holatlarda ruxsat beriladi. Masalan, 4 kishi sunnatga muvofiq janozani bir joydan olib o'tishga imkoniyat yo'q, joyni torligi nuqtai nazaridan. Shunda 2 kishi ko'tarsa bo'ladi, zarar yo'q. Lekin oddiy holatda imkoniyati bo'ladigan holatda 4 kishi 4 tarafidan ko'tarishligi sunnat bo'ladi.
janozani ko'tarib ketayotganda tez-tez qadam tashlashlik sunnat hisoblanadi. Lekin bunda o'sha mayyitni chayqalib ketmasligini hisobga olish kerak bo'ladi. Mayyitga aziyat bermaydigan darajada, chayqaltirmaydigan darajada tez-tez qadam bosish kerak bo'ladi. Janozaga ergashgan odamlar piyoda yurishlari mustahab bo'ladi. Kim agar janozaga bir ulovda chiqadigan bo'lsa, janozani ortida yurish kerak bo'ladi. Janozani oldida yurish joiz piyoda bo'lgan odamga, lekin ajrab qolib oldinga o'tib ketmasligi, uzoq bo'lib ketmasligi mustahab bo'ladi. Janozada janozaga ergashganlar tobutni o'ng tarafi yoki chap tarafida yurmasliklari kerak bo'ladi. Balki ya'ni hadisga muvofiq janozaga ergashish degani albatta ortida yurishligi afzalroq bo'ladi, oldida yurishga ruxsat bo'lsa ham. Yana bir hukmlaridan, odoblardan biri zikr qiladigan odamlar bo'lsa, zikrni maxfiy qilmoqliklari, ya'ni ovozlarini chiqarib zikr yoki duo qilmasliklari kerak bo'ladi. Ovoz chiqarib zikr qilish yoki duo qilish janozaga ergashgan paytda makruh hisoblanadi. Yana bir masala, janozada tobut ko'tarmasdan, ya'ni yonida ergashib, orqasida ergashib borganlar, janozani ko'tarib turgan odamlar tobutni yerga qo'ymagunlaricha o'tirmasliklari. Ya'ni bundan ko'zlangan maqsadlardan biri, ya'ni janozani ko'tarib turgan, tobutni ko'tarib turganlar yordamga muhtoj bo'lib qolishsa, yonidagi turganlar tayyor bo'lishligi ham ko'zda tutilgan. Janoza bilan birga bo'lgan kishi janoza namozini o'qimay turib ortga qaytmasligi lozim. Albatta namoz o'qigach mayitning egasidan ruxsat olib ketsa bo'ladi. Dafndan keyin esa ijozat so'ramagan holatda tarqasa joiz bo'laveradi. Yana shu yerda janozaga va ta'ziyaga taalluqli bo'lgan masalalardan birini eslab o'tamiz. Bu mayit tufayli yig'i qilish, ya'ni yig'i deganimizda ovoz chiqarib yig'lash. Ko'zidan yosh to'kib yig'lashga ruxsat, chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan ham boshqa atroflardagi sahobalardan ham bu sodir bo'lganligi haqida xabarlar bor. Xususan o'zlarini farzandlari Ibrohim jon berayotgan paytda ham payg'ambarimiz yig'laganliklari to'g'risida rivoyatlar bor. Lekin bu yerda ko'zda tutilgan yig'i ovoz chiqarib, dod faryod qilib, xususan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday yig'i qiladiganlarni qaytarganliklari haqida ham rivoyatlar bor. Jahiliyat paytida shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, o'lim holati bo'ladigan bo'lsa, odam yollab shunaqa ovoz chiqarib yig'i qilish odatlari bo'lgan. Noiha deydi. Bizda aytib yig'lash deyishadi. O'sha vafot qilgan odamni palonim, pismodonim, ya'ni otam yo bolam deb yana boshqa sifatlar bilan sifatlab ovoz chiqarib yig'lash. Bundan qat'iy qaytarilgan. Ba'zi bir hadislarda bu bilan mayitni ham azoblanish haqida rivoyatlar kelgan. Ta'ziya janozaga bog'liq yana bir masalalardan, odoblardan ihson masalasi. Janozadan keyin, ta'ziyadan keyin qilinadigan ihsonlar masalasida ham dinimizda ko'rsatmalar berilgan. Albatta bu marosimlarni shariatni ahkomlariga, ahli sunna val jamoat e'tiqodi, mazhabimizga muvofiq bo'lishligini ta'minlashimiz kerak bo'ladi. Bunda albatta ahli ilmlardan,
maslahat olgan holatda qilinsa, inshaalloh mana shunday ba'zi bir noxush holatlarga, bid'at bo'lgan ishlarga yo'liqmasligimiz ta'minlangan bo'ladi. Endi bu masalada mana hozir marosim qilinadi, otasi o'tadi, yaqini o'tadi, marosim qiladi. Ko'pchilik bu narsani majburiy degan tushunchasi bor. Mayitni egalarida unaqa tushuncha bo'lmasa, mahalla ko'yda, oqsoqollarning ichida, ba'zi bir yaqinlarning ichida shunaqa tushuncha bo'lishi mumkin. Otang o'ldimi yo boshqa bitta begona odam o'ldimi, senga farqi yo'qmi degan gapni ham gapirishadi. Aslida bu qilinadigan ehsonlar mayitni merosi bo'lingandan keyin qolgan ahllariga bir mashaqqat bo'lmaydigan holatda o'zlaridan orttirgan narsadan ana o'sha o'tgan mayitga savobi yetish umidida qilinadigan marosimlar. Chunki Alloh taolo kishilarni o'zlarini toqatidan tashqari narsaga buyurmagan. Buyurmaydi ham, chunki Alloh taolo odil zot. Alloh taoloning adolatiga bu holat to'g'ri kelmaydi. Xususan Baqara surasining 286-oyatda Alloh taolo marhamat qilib shunday deydi: La yukallifullohu nafsan illa us'aha. U zot Alloh hech bir nafsga, kishiga qo'lidan kelmaydigan, toqatidan tashqari ishga buyurmaydi deb marhamat qiladi. Shunday ekan, bu o'tkaziladigan marosimlarimizni shariatga muvofiq bo'lmoqligi, bid'at xurofatlardan xoli bo'lmoqligini harakatida bo'lmoqligimiz kerak bo'ladi. Xususan mayitni bolalarini ichida sag'irlari bo'ladigan bo'lsa, voyaga yetmagan, ya'ni balog'atga yetmagan yetimlari bo'ladigan bo'lsa, bu masalada juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. U mayitga savob yetkazamiz deb ortidan qolgan yetim yesirini haqqini poymol qilmasligimiz, uni boshqalarga yedirib ichirib olmasligimiz juda muhim masala hisoblanadi. Yana bir tarafi, bizda payshanba kuni yana boshqa kunlarga shu ehson qilib, mayit chiqqandan keyin payshanba kelib qolsa, payshanbaga ehson qorish kerak degan tushuncha bor. Bunaqa narsa yo'q. Kun sanab, oy sanab yoki yil sanab o'tkaziladigan marosim yo'q shariatda. Shariatda o'zidan orttirgan holatda, bemalol bo'lgan holatida ehson qilish, u ehsonni savobini o'sha o'tganlarga bag'ishlash bor. Mana shu qilinadigan ehsonlarda ham ehsonga taklif qilingan yoki ehson qilinayotgan odamlarni rioya qilinishi kerak. Bir marta qorni to'ysa xursand bo'ladigan odamlarga berilgan ehsonning savobi ulug' bo'ladi. Undan keyin qilinadigan ehsonlarni savobi bardavom bo'ladigan, sadaqai joriya bo'ladigan bo'lishligini nazarda tutishlik, shunga harakat qilishlik afzal bo'ladi. Alloh taolo eshitganlarimizga amal qilmoqligimizni, xususan mana bu janoza va ta'ziya masalalarida shariatimizni ahkomlariga rioya qilib bormoqligimizni Alloh o'zi muyassar qilsin. Bugungi yana bir mavzuimiz, oxirgi paytda namozxonlarimizning ichida ba'zilarida, xususan yoshlarimizda namozdagi kiyimlari xususidagi bir masala. Hozirgi kunda yoshlarimizni, xususan yoshlarimizning kiyimlari torroq, ixchamroq bo'lib ketdi. Alhamdulillah namozga kelishadi, jamoat namozida qatnashishadi, lekin bu narsaga e'tiborsizlik bilan qarashlik bilan namozlarga putur yetib qolishligini ba'zi birlari his qilishmaydi. Shu nuqtai nazardan mana shu mavzuni ham eslatib qo'yishlik foydadan xoli bo'lmaydi degan umiddamiz. Alloh taolo A'rof surasining 31-oyatda shunday marhamat qiladi: Ya bani Adama xuzu zinatakum inda kulli masjid. Ey bani Odam, har bir masjid
namoz oldidan ziynatlaringizni olingiz. Bu oyatda namoz, har bir namozga ziynatlanish borasida buyruq bo'lyapti. Musulmon kishi o'zini hayotidagi asosiy ishlardan bo'lgan Robbisi bilan muloqot bo'lgan namozga juda e'tiborli bo'lish kerak. Hozirgi ma'ruzamizda bayon qilinadigan narsalar bu namozni namoz bo'lishi uchun belgilangan eng kam narsa hisoblanadi. Avrat masalasi. Namoz farzlardan bo'lgan avrat ochilib qolsa namoz buzilishligi masalasida aytiladigan gaplar bu eng kami. Shu nuqtai nazardan biz namozimizga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Ulamolarimiz avrat a'zolaridan birini 4dan 1 qismi ochilib qolishligi namozni, ya'ni bir muddat ochilib qolishligi namozni buzilishiga sabab bo'ladi deyishgan. Ya'ni masalan erkak kishini kindigini ostidan tizzasini ostigacha avrat bo'lsa, mana shu yerda bir a'zo deganda masalan sonini 4dan 1 ochilib qolishligi bir muddat 3 tasbih miqdorida ochilib qolishligi namozini buzilishiga sabab bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, bu narsa eng kamida shu yopiq bo'lish kerak degani. Lekin bu degani kalta shim kiyib yo tor shim kiyib namoz o'qish kerak degani emas. Yo o'qisa bo'laveradi degani emas. Chunki ulug'larimizdan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan, u kishidan keyin sahobalardan, tobeinlardan ulamolarni kattalardan bo'ladigan ish namoz uchun alohida kiyim qilishgan. Ba'zi bir holatlarda u kiyimlarni qimmatbaho bo'lganligi haqida ham rivoyatlar keladi. Ya'ni robbilari bilan bo'ladigan muloqot uchun alohida kiyim qilib qo'yishgan. Bugungi kunda hozir masalan o'sha kiyiladigan kiyimlarni, kalta tor kiyimlarni qimmat, ya'ni qiymati yuqori bo'lishi mumkin. Qimmat narsa bo'lishi mumkin. Lekin namoz uchun musulmon odam alohida e'tibor bilan, ehtimom bilan yondashish kerak. Mana ulug'larimiz qilgandek, namozga alohida kiyim qilib qo'yish kerak. Hozirgi kunda ham ana o'sha torroq kiyim kiyayotgan ukalarimizni imkoniyatlari bor. Xususan ulovda yuradigan odam bo'lsa, namoz uchun bitta alohida kiyim qilib qo'yish hech qanaqa muammo joyi yo'q. Yengi uzun, o'zi uzun, kengroq bir kiyimni mashinasiga qo'yib qo'ysa namoz vaqtida bemalol kirib kiyib o'qisa bo'ladi. Shunga faqat e'tibor berishligimiz kerak. Yoz bo'lganligi uchun kaltaroq shimla kiyiladigan bo'lib qolgan hozirgi holatda. Endi bu narsa ya'ni namozni namoz bo'lishiga kifoya qiladi-ku, lekin odob nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, butun olamlarni Robbisi bo'lgan zotni oldida turadigan odam kaltaroq ishtonda turishini qanday o'ziga shu narsani shu narsaga rozi bo'lishligini men sal tushunishim qiyinroq bo'ladi. Namoz bu Alloh bilan muloqot, Robbisi bilan muloqot, namoz bilan namozning orasidagi kichkina gunohlarga kafforat bo'ladigan Islomni 5 asosidan biri bo'lgan ibodat bo'ladi. Bunga ehtimom berish kerak bo'ladi. Hozirgi kunda ana shu kiyib turgan kalta kiyimimiz bilan sal kattaroq, mansabdorroq odam oldiga kirmaymiz. Alohida boshqa kiyimlarni kiyib, yasanib, atir sepib, holatimizni chiroyli qilib boramiz. Ya'ni hozirgi kunda bitta banda uchun ham o'sha narsa odobsizlik deb bilinadi. Robbimiz uchun qanday bu holatda turib namoz o'qishga o'zimiz rozi bo'lamiz? Bu musulmon kishi uchun yarashadigan narsa emas. Albatta, zarurat yuzasidan shunaqa holat bo'lib qoldi. Namozga kifoya qiladigan, avratni yopadigan narsada namoz o'qisa namoz joiz. Lekin imkoniyati bo'lib turib yana kalta, tor, avrat ochilib qoladigan kiyimda namoz o'qishlik bu ayb hisoblanadi. Alloh taolo qilayotgan ibodatlarimizni mukammal bo'lishligida Alloh o'zi yordamchi bo'lsin. Qilayotgan ibodatlarimizni mohiyatini tushungan holatda, Robbimizga muloqot bo'lgan holimizda shu holatga munosib
tarzda ibodatlarimizni ado qilmoqligimizni Alloh hammamizga oson aylasin. Boshqa ibodatlarimizda ham shariatimizni ahkomlariga, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning tavsiyalari, sunnatlariga muvofiq, odoblariga ham, mustahablariga ham rioya qilib ibodatlarimizni ado qilmoqligimizni Alloh hammamizga muvaffaq aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.